Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, yaqinlar, kanalimiz a'zolari. Bugun 6-iyul 2026-yil navbatdagi Labo'ga ham chiroyli bo'lgan tunkani o'rab qatl bo'ldik. Laboni egilari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Xo'ja qishloq mahallasidan ketdi. Laboni atroflariga polni shumkali tunkalar o'rab berdik. Bu joylariga konteyner pollar qo'yilgan. Bu joylarda pinoplexlar bor. Bu narsalar teksa bukilmaydi, issiqda ham to'sadi, hashay-pashay tushmaydi. Bu narsa o'sha aytgandek qattiq zarbalar to'sib olishi bo'ladi. Poliga bu holatdagi rezinkalar tashlangan. To'liq tushadi. Toshkent rezinkasi taylarigacha qaytgan holatda bo'ladi. Mana ochganda qo'lda kesmaydi, ilmaydi. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, mana ekrandagi raqamlarga telefon qilaverasizlar, ishlaydi. Ikkinchi raqamimiz. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'i Sitofor yaqinida bo'ladi. 1 soat 1,5 soatda o'rnatib qotirib beramiz. Bizda yana alohida orqasiga duga, yoniga sondiq, tomiga bagaj, oyna to'g'rafiga bu holatdagi mana ko'rsatib qo'yamiz. Reshotkalari, akkumulyator quti, dugalarigacha bor. Behijolat alohida ham kelishingiz mumkin. Shu narsalarga kelishilgan holatda qilib beramiz. Kamchilik xatolar bo'lsa kommentariy yozinglar. Do'stlar, yaqinlarga Lab olgan aka-ukalar jo'natib qo'yasizlar. Kuzatishda davom etasizlar. Sog' bo'lasizlar. Salom.